Assalomu alaykum yurtimiz va xorijda ro'y berayotgan eng so'nggi yangiliklar bilan studiyada Kamronbek Kamolov. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev rafiqasi bilan birga davlat tashrifi bilan Xitoy Xalq Respublikasiga bordi. Sian shahrining xalqaro aeroportida ikki davlat bayroqlari ko'tarildi. Oliy martabali mehmonlar sharafiga faxriy qorovul saf tortdi. Milliy qo'shiq va raqslardan iborat tantanali marosim bo'lib o'tdi. Tashrif dasturiga muvofiq davlat rahbari 18 may kuni Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Jinping bilan muzokara o'tkazadi. 19 may kuni O'zbekiston prezidenti Markaziy Osiyo Xitoy birinchi sammitida ishtirok etadi. Uzauto Motors 1-iyundan yangilangan modifikatsiyali Damas, Labo, Cobalt va Lacetti avtomobillarining narxi oshishi haqidagi xabarlarni rad etdi. Kompaniya bu haqda hech qanday ma'lumot taqdim qilinmagani, tarmoqlarda tarqalgan xabarlar esa hech qanday asosga ega emasligi va yolg'on ekanligini ma'lum qilgan. Turli sahifa egalarini odamlar e'tiborini tortish uchun ular qiziqqan yo'nalishda biror bir faktga asoslanmagan axborotni tarqatmaslikni so'rab qolamiz deyiladi kompaniya munosabatida. Avvalroq ijtimoiy tarmoqlarda kompaniyaning yangi modifikatsiyali Cobalt hamda Lacetti avtomobillarining narxi 20 000 va 23 000 AQSh dollarigacha oshishi haqida xabarlar tarqalgandi. May oyi oxiridan Sirdaryoda avtomobil ishlab chiqarish boshlanadi. Sirdaryoda Xitoyning Exet brendi ostidagi avtomobillarni ishlab chiqaruvchi zavod uchun kerakli jihozlar viloyatga olib kelingan. Bu haqda Xitoyning Sian shahrida bo'lib o'tgan biznes forumda Sirdaryo viloyati hokimi Akmaljon Mahmudaliyev ma'lum qildi. Bu bo'yicha ishlar boshlab yuborilgan. Shu oyning oxiridan boshlab Sirdaryoda Xitoyning Exet brendi avtomobillari ishlab chiqarila boshlaydi deydi u. Shuningdek, viloyat rahbari kambag'allik bilan kurashda ilmiy yondashuvlarni tatbiq qilish yuzasidan ham Xitoy tajribasi o'rganilib, amaliyotga joriy qilinishini ma'lum qildi. Sog'liqni saqlash vazirligi O'zbekistonda 60 yoshdan oshganlarga xavfli dorilar tarqatilayotganini rad qildi. Bu haqda vazirlik axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekiston Xitoydan katta miqdorda dori vositalari sotib olgani, tabletka ko'rinishidagi ushbu preparatlar mamlakat bo'ylab 60 yoshdan oshgan aholi vakillariga berilishi, ammo ular inson organizmi uchun xavfli ekani haqida xabarlar tarqalgan. Bundan 2 yil avval COVID-19 infeksiyasiga qarshi ishlab chiqarilgan vaksinalar to'g'risida shu singari haqiqatga zid ma'lumotlar tarqatilgan edi. Odamlar orasida turli vahima va xavotir uyg'otish maqsadida tarqatilayotgan bu galgi xabarlar ham bo'xton va safsatadan boshqa narsa emas deyiladi Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan e'lon qilingan xabarda. 17 may kuni Xitoyning Sian shahrida O'zbekiston Xitoy biznes forumi bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi Transport vaziri Ilhom Mahkamov Xitoy Xalq Respublikasi bilan hamkorlikdagi yangi loyihalar haqida ma'lumot berdi. Xitoyning Kinglong va Yuton kompaniyalari bilan O'zbekistonga 1000 ta avtobus yetkazib berish bo'yicha kelishuv tuzilgan. Mahkamov oxirgi haftalarda avtobuslarning qariyb 600 tasi yetkazib berilgani, qolgan 400 tasi may oyi oxirigacha olib kelinishini aytdi. Bundan tashqari, Yuton kompaniyasi elektrobuslarni O'zbekistonda ishlab chiqarish ham kelishilyapti deya ma'lum qildi Transport vazirligi rahbari. Endi esa xorij xabarlariga o'tamiz. Turkiya prezidentligiga nomzod Kamol Qilichdaroğlu hokimiyatni amaldagi prezident Rajab Toyyib Erdo'g'onga qoldirmoqchi emasligini aytdi. Kamol Qilichdaroğlu saylovning ikkinchi bosqichida yutqazmoqchi emasligini qayd etdi. Biz vatanimizni kecha Buyuk Yaqin Sharq hamraisi bo'lgan, endi esa e'tiborni eshigiga ta'zim qilib Rossiyaga qaratgan soxta dunyo yetakchisiga qoldirmaymiz dedi siyosatchi. 6 may kuni Erdo'g'on saylovda g'alaba qozonsa, Rossiya, AQSh va boshqa davlatlarga nisbatan ilgari olib borgan siyosatini davom ettirishini aytdi. Uning fikricha, barcha davlatlar bilan hamkorlik Turkiya uchun foydali. Britaniya Ukrainaga yuzlab Zenit raketalari va jangovar uchuvchisiz uchoqlarni topshirish niyatida. Bu haqda Vladimir Zelenskiyning Londonga tashrifi munosabati bilan 15 may dushanba kuni Britaniya hukumati ma'lum qildi. Aniqlik kiritilishicha, dronlarning parvoz masofasi 200 kilometrdan oshadi. Avvalroq London Kiyevga uzoq masofali qanotli raketalar yetkazib berilganini tasdiqlagan edi.
Bundan tashqari joriy yilning yozida Buyuk Britaniya Ukrainalik uchuvchilarni F-16 qiruvchi samolyotlarini boshqarish bo'yicha tayyorgarlikdan o'tkazishni boshlaydi deyiladi Britaniya hukumati saytida. Rossiya va Eron Shimol-Janub xalqaro transport koridorini amalga oshirish doirasida Eron temir yo'l liniyasini moliyalashtirish va qurish bo'yicha kelishuvni imzoladi. Shartnomani imzolash 17 may kuni video aloqa orqali bo'lib o'tgan. Marosimda Rossiya prezidenti Vladimir Putin va uning Eronlik hamkasbi Ibrohim Raisi ishtirok etgan. Ta'kidlanishicha, yangi temir yo'lga Hindiston, Eron, Rossiya, Ozarbayjon va boshqa mamlakatlarni temir yo'l va dengiz orqali bog'laydigan koridorning muhim bo'g'ini sifatida qaralmoqda. Rossiya rasmiylariga ko'ra, u asosiy global savdo yo'li sifatida Suvaysh kanaliga raqobatdosh bo'lishi mumkin. Qozog'iston va Xitoy o'rtasida vizasiz tizim o'rnatildi. Xitoy rahbari Si Szinpin va Qozog'iston prezidenti Qosim-Jo'mart To'qayev o'zaro viza tizimini bekor qilish bo'yicha bitimni imzoladi. Bu haqda Qozog'iston prezidenti matbuot xizmati xabar berdi. Shuningdek, xabarda keltirilishicha, Qosim-Jo'mart To'qayevning Xitoyga davlat tashrifi chog'ida tomonlar 20dan ortiq hujjat imzolashga muvaffaq bo'lgan. Ma'lumot uchun, Xitoy Qozog'iston iqtisodiyotidagi eng yirik 5 ta investordan biri hisoblanadi. Investitsiyalarning umumiy hajmi 23 milliard dollardan oshadi. Yevropa Kengashiga a'zo 46 davlatning davlat va hukumat rahbarlari Vladimir Zelenskiy tomonidan taklif qilingan tinchlik formulasini qo'llab-quvvatlashlarini bildirdilar va Ukraina va uning xalqiga zarur bo'lgan darajada yordam berishlariga ishontirishdi. Yevropa Kengashiga a'zo davlatlar Vladimir Zelenskiy taklif qilgan tinchlik formulasini qo'llab-quvvatlaydi va Ukraina va uning xalqiga kerak bo'lgan darajada yordam beradi. Bu haqda 17 may kuni bo'lib o'tgan sammitda Yevropa Ittifoqiga a'zo 46 davlat va hukumat rahbarlari tomonidan qabul qilingan yakuniy deklaratsiyada aytiladi. Mas'uliyatsiz barqaror tinchlik bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun biz Vladimir Zelenskiyning tinchlik formulasida bayon etilgan tamoyillarni qo'llab-quvvatlaymiz deyiladi hujjatda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.